uchrashuvdan keyin. O aniq mani taqdirim. Ma'buni uje pochti sevdim. Ushnaqa chiroyli, zo'r, aqlli. Uje to'yimizga ham qo'yra bo'lma, qanaqa bo'ladi? Sen kimsan o'zi? Man Yurek. Yo'q, yana отношениями, yo biz plan qiluvdik. Ishlaymiz, karyeramizni qilamiz, muvaffaqiyatli bo'lamiz v konce koncov. Sen kimsan? Man aqlman. Voy. Yo, kemani yana esingdan chiqarasan. Qaniman, yo'ma, umamani o'ylamaysan. Qandashki misan, ha? O'zi kimsan? Man? Appetit?